Jonim, mani duo qilib qo'y. Adam uydalar. Ish qilamiz deyaptilar. Boshim zamadi. Boshlashdan oldin duoni qizingdan olding, ya, eshitib turdim hammasini. Adamga qarashaman, boshqa qilaman. Otadan olinadi duo. Besagon, olib chiq g'ishni. Yong'oqdan qoqamiz. Qani? Mani qo'lim emas, bolam. Qaynatamni qo'li. Maktabda bolalar bilan bekinib chakardik biza, bolam. 8 yoshimda boshlagan ekanman. Sen qachon boshlading? Ha, men yaqinda boshladim. Besagon. Qanaqa qoqadi endi bu mixi? Miximi? Ha. G'ishni olib ber. Kerak emasdir balki. G'ishni olib ber deyapman. Tog'ara tolganmisan sen bola bugun? Qara, hozir podolga tushasan-da, shu tishing bilan chap tomonda oilaviy tushgan rasmimiz bor. O'sha rasmni bundoq suradigan bo'lsang, sanduqning orqasida G'afur akaning olgan qaychim bilan tok qaychim bor. Ikkita tok qaychimni shunda chetga olib qo'yginda, artib shu cho'tga qilib qo'yginda, lapatkani olib chiqqin menga bola. Nimani? G'ishni olib chiq. G'ishni To'xtab turing. Adashib.